Ünite için mart günü gazı uçtu. Bize opsiyon uçken de bilmedik. Praşka bu gün mesela dedi, kompüteri kurs etedi dedi. Şunu hep de interneti bastı. Şunu kök alopaydı böyle. Şu takçı oldu, vangılıp gitti, portlap gitti. Kondisyoner dan suyuqlik otilib ketish natijasida kuyish tan jarohati olgan. Yong'in chaqnash holatlari bo'lgan emas. Freon yonmaydigan narsada freon alovda o'chirsa o'chiradi. Bular shu bog'ona bilan yonmaydi. Yordam beringlar deb dodlab chiqyapti. Yonib chiqyapti. Pajani ham o'sha vaqt keldi. E menga yozdi bo'libdi. Davom yo'q. Mana nachalnik raygas hammasi yordam beraman deyapti, ama davom bor desangiz aka bular yordam bermaydi deb menga yozir bo'ldi. Qo'llarim titrab yotibdi o'sha vaqt. O'g'limni kir bir animatsiya ko'rdim. Kalas mana shunaqa shishgan. 8 oy bo'ldi, 8 oydan boshladim mana. Pastdagisi. Mana bu ko'ryapsizmi, mana bu bitgan emas hali. Gaz idorasining aybi yo'q degida, tushunyapsizmi? Ular aybdor emas, faqat o'sha chilangar aybdormi? Bo'ldi, o'shani bo'yniga tashlab qo'yapti. Buncha azobini aytmaysizmi aka? Bu har kun peryaska kelaversa biz titraymiz. Tushunasizmi? Titraymiz. Hisoblab qo'ygan xarajatlar 84 million qarib xarajat bo'lgan. Bu narsa chek bo'lmasa deyapti. Qayerdan chek olaman? Odamlar mana buni chiqib nogiron bo'laversinmi? Qolaversinmi? Hech kim qaramaydi bu. Toyloq hududiy gaz ta'minoti idorasida gaz portlab 3 kishini nogiron qilib qo'ydi. Ulardan biri gaz idorasi xodimi bo'lsa, 2 nafari u yerga ishi tushib borgan fuqarolar. Tahririyatimizga kelgan fuqarolar, ular nogironga aylangani, sog'ligiga tiklanmaydigan qilib yetkazilgan zarar qoplab berilmayotganini aytishdi. 32 yoshli Shahboz Saidov jiyani 24 yoshli Azizbek Ahmadov bilan 2022 yil 18 martida Toyloq tuman gaz bo'limiga shu idora ko'rsatadigan xizmatdan foydalanish maqsadida borishadi. Biz hudud gaz ta'minoti aksionerlik jamiyati Toyloq tuman gaz bo'limidamiz. Bizga murojaat qilgan Shahboz Saidov bilan bo'lgan baxtsiz hodisa aynan mana shu yerda yuz bergan. Shahboz Saidov uyiga o'rnatilgan aqlli gaz hisoblagich puli to'langan bo'lsa, nima uchun gazni berishni cheklab qo'ygandim aniqlash maqsadida o'zini jiyani Azizbek bilan mana shu idoraga keladi. Holat aniqlashtirish jarayonida xonalardan birida portlash ro'y berdi. 17 mart kuni gaz o'chdi. Biz obshoy o'chgan deb o'yladik. Keyin 18-inchi o'tdik. Uje qarasam gaz yo'q. Qo'shnilardan so'rasam, qo'shnilarga gaz bor, bizga gaz yo'q. Gidata soat 1dan oshgan edi abetdan keyin. To'g'ri gaz idorasiga bordim. Shunaqa gazim puli bor, SMS kelgan emas. Biz pirda prezidentni o'chiribsizlar dedim. Keyin pul o'tkazdik. Mana pul o'tkazgan SMS deb ko'rsatdim. Ha bo'lmasam dedi, o'sha Begzod degan nachalnigi kitobcha beraverdi. Mana shuni bossasam, shunday bo'ladi dedi. U kitobcha bilan keldim bir o'zim. Keldim, kitobcha bilan o'sha ko'rib nimalarni bosdim. Bir bosdim, bo'lmadi. Keyin o'sha kitobchaga nomer bor ekan, markaz nomeri, Toshkent gaz markazi nomeri bor ekan. Ular 20 minut tushuntirdi menga. 20 minut o'tdi aqlaridan. Tushuntirdi, bo'lmadi. Charavo mahallasidamiz, mahalla gaz bilan ta'minlangan, tabiiy gaz bilan Askuk gaz hisoblagichlar, aqlli gaz hisoblagichlari o'rnatilgan. Shahboz Saidov to'langan pul hisobga borib tushmagani uchun shuni aniqlashtirish uchun tuman gaz ta'minoti idorasiga boradi. Uchochkin prashka bo'lgan dedi. Gaz ta'minotidan o'sha idoradan xodim olib kelsang, ochib beradi dedi. Keyin men yana bordim. O'sha borishimga o'sha endi jiyanim mehmon bo'lib kelgan edi. Men bilan birga qo'shilib bordi. Birinchi marta kirdim. Hech kim topolmadim. Keyin o'sha uchastkovoyimiz nomerini topdim. Gaz uchastkovoy, guzar uchastkovoy bor ekan, o'sha topdim. O'sha kishi aytdi, o'sha qiz Begzod degan bola bor dedi. O'sha faqat prashkani o'sha ochadi dedi. O'sha kirsang dedi. Kirdim. O'sha nima kirdim, gazim shunday bo'lgan dedim. Prashka bo'lgan bo'lsa dedi, kompyuter ko'rsatadi dedi. Hozir ko'ramiz dedi. O'rnidan turib olib salom alik qilib gaplashdi. Shunday o'sha o'rnidan turgan edi. Shunday bitta interdi bosdi. Shunday ko'k alov paydo bo'ldi. Shushtak choldi, vangirlab ketdi, portlab ketdi. Mani eshik olib o'tdi, jiyanim devorga urildi. U o'zi ustolchiga o'tirib qoldi. Ana endi bir necha sekund o'tdi, turib jon jahdim bilan tashqariga chiqyapman. Tashqariga chiqsam koridor ham to'la gaz ekan. Koridorga yana vuppillab alov kelaveryapti. Men alov yonib chiqyapman-ku. Vuppillab alov yonib kelaveryapti. Tashqariga chiqdim, endi 5-6 kishi o'sha yoqqa turibdi. Hech yordam beringlar deb dodlab chiqyapman-da, yonib chiqyapman. Keyin o'sha yoqqa ogorodga o'zimni urdim, aylandim. Hech alov o'chmaydi. Keyin bitta o'sha yerdan qarovulmi kimdir bor ekan, kelib nimamni yirtmoqchi bo'ldi. Yirtmadi, keyin ko'tarib yechdi. Yechib tashladi, maykamni yirtib tashladi, keyin hammamiz chiqqandan keyin ular chiqib, orqadan keyin ular ham chiqdi. Jiyanim bilan o'sha Begzod degan bo'lgan kompyuterchi keyin chiqib nimaga bitta qora Lacetti bizlarni
tayloqqa olib keldi reanimatsiyaga. Qizig'i shundaki, bu fojia imkon qadar bosti-bosti qilingan. Ko'p ham shov-shuv bo'lmagan. Portlash ovozi atrofga qanday taralgan, nima bo'lgan bundan xabarimiz yo'q, lekin mana shu yerdan 100 metr narida tumanning favqulodda vaziyatlar bo'limining o'tkazish bo'limi joylashgan. Portlashga nima sabab bo'lganini aniqlashtirish maqsadida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi matbuot xizmatiga murojaat qilganimizda ular ushbu holat yuzasidan hech qanday ish ochilmaganini bizga ma'lum qilishdi. O'tkazuvchilar kelib bu yerda nima qilgan, nima qo'ygan bundan xabarimiz yo'q, lekin shunisi aniqki Shahboz Saidovning otasini oldiga borib, hech qanaqa davosi yo'qligi haqida tilxat olishga erishgan. Pazarni ham o'sha vaqt keldi. Menga yozib olibdi. Nimam yo'q, davom yo'q. Mana nachalnik raygas hammasi yordam beraman deyapti, ama aga hozir davom bor desangiz, aga bular yordam bermaydi deb menga yozib oldi. Pazarni hammasi o'sha yerga MCS PMCS o'sha yerga keldi. Ular nima deyapti, farqi yo'q, men qo'l qo'yapman. Qo'llarim titrayotibdi o'sha vaqt. Oğlumni kirib reanimatsiyaga ko'rdim. Kalasi mana shunaqa shishgan. 3 kishi o'sha reanimatsiyaga o'tibdi. Idalga chiqayapman. Odamlar nima desa o'shanda qilyapman-da. Balangizni yaxshi qilib beramiz. Siz zih bo'lmang deyapti-da hammasi. Girdimga odamlar ko'p. Amak mana buni nima qiling? Mana bunga qo'l qo'ying deyapti. Xo'p, xo'p, xush deyapman. Gaz idorasiga tabiiy gaz uchun haq to'lab, uni yondirish uchun kelgan Shahboz Saidovning o'zi yonib ketadi. Oradan mana 8 oy o'tibdiki, uning jarohatlari to'liq tiklangan emas. 8 oy bo'ldi, 8 oydan o'shdi mana. Pastagisi. Mana. Mana bu ko'ryapsizmi, mana bu bitgan emas hali. Hali chaqqa turibdi, chaqqa turibdi. Oqshom bir normal uxla olmayman. Og'riydi mana shu. Yopishib qolgan. Ikkovim shunda. Uy qizib ketsa agar chiqaman, sovib ketsa chiqaman. Bo'lmaydi, qichiydi. Sal qattiq ko'tarsam agar bo'lmaydi. Qo'llari qara. Pus, har kuni pus, mana buni ajaladi. U achib, tortishib, qatlanib ketgan. Sal ichinik borishga mablag' kerak. Hozir men bitta Farg'onaga borishim kerak ekan juda uni. Pulim yo'q. Oxir kecha bu kun raygaga bordim, men dedim nima, yig'ib beramiz dedi. Chilangarda aybdor qilyapti-ku. Bo'l, gaz idorasining aybi yo'q degida, tushunyapsizmi? Ular aybdor emas, faqat o'sha chilangar aybdormi? Bo'ldi, o'shani bo'yniga tashlab qo'yapti. Uchalamizdan eng chuqur kuygan menda. Ya'ni koridorga yana kuyib chiqdim-ku men. Shu AB degan darajasi 50% kuygan deyapti hozir yozilgan. O'sha yana AB chuqur kuygan meniki. Buncha azobini aytmaysizmi aka? Bu qo'rqib men bu dushmanimga ham ravo ko'rmayman bunaqa kuyish, men bunaqa yotish qo'rqib. Biz har kun periaska kelaversa biz titraymiz. Shunasmi? Titraymiz. 11 kun boshi uxlamadi. Bir biron nima uringlar deyapti. Narkoz urib qilinglar deyman. Shunasmi? Har doim narkoz qila olmaymiz deydi. Har kun keladi, kamgina 10 cm joyda kesadi, tozalaydi. Periaska vaqtiga. Kuygan terini kesib olar. U chidashni o'zi bilmaydi. Nima uchun shu gazni masalan bes prezident o'chiradi? Kim qaraydi o'sha? O'sha Toshkentni o'chiradimi? Qaydan o'chiradi? Shu narsani. Nima uchun xalq sarson bo'lish kerak? Oldin yaxshi edi. Uydan kelib gazni pulini olib ketasiz-da, bizga nima kerak mana bunaqa onlayn uchotchik. Oldin ham shu pulini to'lab ishlab yuruvdik. Uchim mana bunaqa kuyib, men nogiron bo'lgandan ko'ra o'tin yo'qsa yaxshi. To'rt muchasi soppa-sog'. Moskva shahrida oshpazlik bilan shug'ullanib yurgan Shahboz koks artroz kasalligidan aziyat chekayotgan onasini 13 ming dollar evaziga Moskvada operatsiya qilishga olib ketish uchun O'zbekistonga kelgan edi. Men o'zi ham usta ham powerman. Men aslida Rossiyaga ishlayman. Xudoga shukr topishim yaxshi edi. Bega ham уже ish boshlagan edim. 3-dan 4ta уже mana bunaqa shawarma shunaqa do'konlarim bor edi. Daromadim yaxshi edi. Ukalarim qo'limga ishlasa, boshqa ishchilarni ish bilan ta'minlagan edim-da men. O'zi avgust oyiga kelgan edim o'tgan yil. Farzandli bo'lib yana ketishim kerak edi Rossiyaga. Ayam mizalari yo'q. Ayamni o'sha yerga operatsiya qildirishim kerak. Ikkita kostlari nima yemirilgan. O'shani 13 ming dollar bilan operatsiya qildirishim kerak edi. Men yoqqa hamma narsani gaplashib qo'ygan. Men o'sha yerda ishlayotgan joyimga o'sha nima bor, xo'jayin bor. O'sha odam bilan hamma narsani u odam pulni berib turaman dedi, keyin ishlab berasan degan o'shunaqa maqsad bor edi. O'shunaqa hamma narsani men ketishim kerak edi. Topish tutishim yaxshi edi. Mana endi 8 oydan beri yotibman. Bitta o'zim 3-4 kishining ishini qilaydim men. Men oyiga 1-2 ming, 3 ming dollardan kam topayotgan bo'lay emasmi? Men Amerikaning pulini shunga topasdim. Men hozir nima, bolamga kasha olishga pulim yo'q hozir. Bolam 2 oy balansaga oynani ichiga yotdi. Bolang nima bo'ldi? Shunday bo'ldi o'sha deb xabar olgan emas. Men 18 martga bo'layapman, 30 nimaga televizordan ko'rib, xabarlardan ko'rib, xotim davlansi chiqib, uni operatsiya qilib oldirdik. Jonim mana bir 4 kun, 5 kun bo'layapti balansadan chiqdi. Yana u ham operatsiya bo'ldi.
Ukunem oldizga borganimizga nima qildim-ku? Ush birontasi bir nima bo'ldi? Operatsiya bo'libsan, bir yordam kerakmi? Bir ko'nglini ko'tarish uchun. Onasi o'ldi o'shani deb. Ayasi 47 yoshlik ayol o'ldi masalan. O bitta fotiyaxonlik bilardi shular. Odamgarchilik yuzasidan. U vobshe nezashdi. Hamma gazim, o'zim gazim yo'q uchun masalan bordim. O'zim uchun. U vobshe nezashdi, prosto kiryapti. A u boshqa ayollar kiradi shaqa pul to'lashga yo boshqa narsaga. U odamlar kirib bu yerga yonib ketaversin, nima bo'ladi? Tashkilot o'sha tashkilotni kim javob beradi unga? Kim qarash kerak? Odamlar mana buni chiqib nogiron bo'laversinmi? Qolaversinmi? Hech kim qaramaydi buni. Gaz idorasida gaz portlashi juda noodatiy va uyatli hol. Bo'lgan voqealarni xaspo'shlash maqsadida u jamoatchilikdan yashiriladi. Voqea noto'g'ri talqinda uzatiladi. Ushbu vaziyatdagi odamni kulgusini qisqatadigan bir jihat yana shundan iboratki, tuman gaz idorasi rahbari Sevimli kanaliga intervyu bera turib, ushbu holatga konditsionerning freoni sizib chiqishi va portlashi sabab bo'lganini aytgan. Holbuki freon bu portlovchi modda hisoblanmaydi. Qaytaga undan turli yong'inlarni o'chirishda foydalanar ekan. Ishxonamizda shu konditsionerdan suyuqlik otilib ketish natijasida bir nafar o'zimizning ishchimiz hamda ikkita murojaat bilan kelgan iste'molchi kuyish tan jarohati olgan. Yong'in chaqnash holatlari bo'lgan emas, shu otilib ketgandan keyin furyon otilib ketgan, qizish natijasiga otilib ketgandan keyin boyagi birdan kuyganda yigitlar. Konditsionerni nimalari keldi? Artelli direktori keldi. Ish Toshkentdan. Ular har oldi. Mayda juda qilib keldi. O'shalar tekshirdi-da. Bizlarning aybimiz yo'q. Gazdan ekan-ku deb nima qildi? Ular isbot berdi-da. Agar hozir hech kim indamasiz-ku, o'sha Artelli aybdor bo'lib qolasiz-da. Agar Artelli direktori kelmasa agar. Artelli keldi-yu. Freon deb. Yo'q. Aytyapti. Portlash bo'lgan konditsioner portlab ketgan-da. Konditsioner ni freon bu. Freon yonmaydigan narsa-da. Freon alovda o'chirsa o'chiradi. Bular shu bahona bilan yonmaydi. Nima qildi-da? O'zini o'qladi. Arteldan keldi balalar. Avul bularni har oldi reanimatsiyaga. Keyin borib ularni chuquladi. Qani bizning aybimiz bor ekanmi? Yo'q dedi. Chunki televizorda ular freon portladi deb aniqlandi. Konditsioner portladi degan o'shalar keldiki, o'shani nima, qani buni boshqatdan tekshirtirasan. Qaydan bo'lganini tekshirtirasan deb o'shani kovlatib, keyin tekshirtirdi. O'shalar nima qildi? Debitsa qildi. Bo'lmasam u mana shu konditsioner bo'lib qolib ketaverasiz. Bega biz mana shunaqa aybdor bo'lib qolib ketaverasiz. Holat yuzasidan tergov olib borilgan. Tergov davomida portlash gaz sizib to'planishi va chaqnash natijasida sodir bo'lganiga oydinlik kiritilgan. Ish sudga oshirilgan. 2 marta sud bizarsiz o'tdi. O'zi bizar chaqirgan emas. Jinoyat sudi bo'lyapti. O'sha ustasini nima aybdor qilib chiqaryapti ular. O'sha aybdor deb faqat 3 yilga odamni ish haqidan 20% davlat hisobiga ushlab qo'yapti. Biroq Shahboz Saidov o'zi va jiyani tiklanishi uchun sarflagan mablag'lari qoplab berilishini, ishlolmaydigan darajada nogiron bo'lib qolganlari uchun ham ularga umrbod kompensatsiya berilishi kerakligini aytmoqda. Xususan Shahboz o'zi birinchi guruh nogironiga aylangan. Endi uning qo'llari akashak bo'lib qolib, birorta ish qila olmaydi. O'zimga bitta qarovchi kerak endi men. Ovqat normalni yeya olmayman. Qo'l qarang, u qatlamaydi. Mana shu ustiga qolib ketgan. Mana bular xolmay, qo'ling nima bo'ldi? Senga kim qarayapti? Biron yordam kerakmi? Odamgarchilik yuzasidan-da. Endi obizatni biz mana bunaqa televideniyaga borsak, yo prokuraturaga borsak, yo bronchaga borsak, keyin ha nima bo'ldi deb keladi. Tualetga borsa, qog'oz bilan nimasini artolmaydi bo'lacha. Odam kerak bunga. Deb. O'tiraman mana shunga, brontasi o'tsa agar qaranglar deyman. Kimga? Hammaga ayta olmayman. Kelinis keladi, hali shu chidab turibdi mana. Ha biz hozir oddiy misol shu mana bu yog'ini hisoblaganimiz yo'q. Shu necha bir oy oldingacha o'sha hisoblab qo'ygan xarajatlar 84 million qarib xarajat bo'lgan. Bu narsa chek bo'lmasa deyapti, biroq qayga men chekni g'ozdi yog'ini sotib olyapman. Qaydan chek olaman? Chek beradimi menga? Abulfehmas olyapman. Qani chek bermaydi. O'sha chek bo'lsa agar uni undirib olasan deyapti. Bo'lmasam yo'q deyapti. Ama o gaz raygaz gaz idorasiga bo'lmasam borib yotib olishim kerak o'sha yerga, ular pul menga boqsin. O'sha yerga nima qilish kerak? Bunaqa bo'layotgan bo'lsa.
Menga idishlari bor, o'sha olib kelgan idishlarim bor. Xohlasa o'sha borib nimalarni ko'rsataman. Olgan joylarimni. 8 oy. Har kuni 2 nimacha nima ketadi? Bitta shishachasi 10 grami 15 ming so'm. Har kuni 2 ta ketsa agar 30 ming so'm yo'q degani. Men kimdan bu endi mana shu xolim bir chiqib tilanchilik qilsam agar o'sha pul topamanda. O'zi shunga majburlayapman-da o'zi kimga aylanaman? Ula qaramasa. Biz voqea ro'y bergan joyga borib, Toyloq tuman gaz idorasiga kira olmadik. Tuman gaz ta'minoti idorasi boshlig'i bizga na intervyu berdi, na voqea joyini ko'rsatdi. Men sizga hech narsa ayta olmayman. Bu narsani hammasini tergov jarayonlari bo'lgan, sudan bo'lgan, yana apellyatsiyani sudan bo'lgan, hammasini tergovdan so'rashingiz mumkin. 3-4 ta tashkilotlar ham kelib, hammasini xabardor bo'lib, hammasini olib ketgan, videolargacha olgan, syomkalargacha olgan. Marhamat, mana sud bor. Aligi bor, prokuratura bor, tergov bor, marhamat, bemalol. O'sha mash'um voqeada o'z xizmat vazifasini bajarayotgan va fuqarolar bilan bitta xonada bo'lgan Toyloq tuman gaz idorasi xodimi Bekzod Barakayev ham kuyib, nogiron bo'lib qolgan. Sizga ham qandaydir bir ishxona tomonidan boyagi berildimi yo'qmi? Siz endi ish vaqtida jarohat olgan hisoblanasiz. Nima bo'lyapti shu masalada? Shu hujjatlar qilinyapti hozir. Boshqa davolanishingizga shu ishxona o'zi yordam bergan demak, to'g'rimi? Hozircha qilyapti. Sizga ham guruhpa berdimi yo'qmi? Guruhpa bermadimi haligacha? Guruhpa berilgan aka. Birinchi guruhpami? Ha, birinchi guruhpa berilgan endi. Mana shundan keyin guruhpaga chiqayotganku. Hozir siz ishlamayapsiz-da demak? Yo'q, men ishlamayapman aka. Ishlashga qodirmasman. Yedaman qilgan ishim o'tirib shu iste'molchi bilan gaplashib, o'zim vazifam bajarish uchun o'zim tegishli kompaniyada yoqqanimni bilmayman qolganimni o'zim. O'sha kompensatsiya bo'yicha hujjat qilinyapti, agar to'lamay qolsa, agar qilmay qolsa, agar o'zi hujjat qilinyapti aka hammasi. Agar qilmay qolsa, keyin masalagim bo'yicha to'lanyapti. Vaziyatga xolisona baho bering. Fuqaro tuman gaz idorasiga aqlli hisoblagichga gaz uchun pul to'lagan bo'lsa-da, gazi yonmagani uchun kelgan. Gaz idorasida gaz portlagan. Baxtsiz hodisa oqibatida 3 inson mehnatga yaroqsiz bo'lib qoldi. Nahotki ularga yetkazilgan zararni hudud gaz ta'minotdek idora qoplab bermasa. Shumi inson qadri? Axir ular o'z uyida gazdan noto'g'ri foydalanib emas, hech bir aybsiz tuman gaz idorasiga borib mayib bo'lishdi-ku. Buning tovonini kim to'laydi? Thank you.